Assalomu alaykum gazelchi akalar. Shu videoda ko'ringlar, keyin men sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Ushbu siz ko'rgan motor Kia Carnivalni 6 silindrli va 207 benzin motor, 207 litr quvvati, 6 silindr. Xo'p, bu motor benzinda yuradi. Benzinga yurgizib beramiz. Siz uni xohlang metan, xohlang propan, uni o'zingiz o'tkazib olsangiz bo'laveradi. Xo'p, keyin bu motori gaz rasxodi birinchi o'rinda. Gaz rasxodi gazelda o'zini injektor plitka motori bilan bir xil gaz rasxod qiladi, lekin quvvati juda ham baland, samarali. Xo'p, oddiy yo'llarda, местный yo'llarda, xo'p, 4 tonna 5 tonna orasida yuk yuklashyapti shopirlarimiz, bemalol 4-5 skorosta yurishibdi. Xo'p, gazelda o'zini motorini yaxshi deydiganlar ham bor, o'zini motori ham yaxshi, faqat 2 tonnani atrofida yuklasa yaxshi. Lekin ko'p yuklaydiganlarga gazelda o'zini motori qiynaladi. Sababi gazelda o'zini motorini o'zini gabaritiga, o'zini hajmiga nisbatan gazelda o'zini motori silabiyroq, ozroq, nimjonroq ishlab chiqarilgan. Ko'p shopirlar qiynaladi, sababi yuk yuklangandan keyin 3 tonna, 3,5 tonna, 4 tonna ko'proq yuklangandan keyin motor torta olmaydi, yo suv qaynab ketadi, yo motorda o'zi qizib ketib qoladi. Juda ham ko'p shopirlar qiynalgan, shu sababdan bir yangilik yaratgan maqsadda shu motorda hozir eng ommalashgan motorlardan kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, chiroyli qilib qo'yib berilaveradi. Aloqaga chiqib qolasizlar.